Zamon rivojlangani sayin firibgarlik turlari ham ko'paymoqda, lekin barcha yolg'on ustalarning maqsadi bitta. Oson yo'l bilan kimningdir ishonchiga kirish, ko'zlagan mablag'ini qo'lga kiritgach juftakni rostlash. Ayrimlar hatto buni doimiy kasbiga ham aylantirib olgan. Turli xil mazmundagi hikoyalardan foydalanib, o'z o'ljasini tuzoqqa tushirish ustasi faranglar uchun oddiy hol desak mubolag'a bo'lmaydi. Sirdaryolik shaxs ham muqaddam 9 marotaba firibgarligi uchun sudlangan bo'lsa-da, 10-chi jinoyatini ham shu yo'nalishda davom ettirdi. Muqaddam sodir etgan firibgarlik jinoyatlari uchun ozodlikdan mahrum qilish, axloq tuzatish kabi jazolarni o'tasa-da, qo'li yana egrilikni tanlagan 39 yoshli sudlanuvchi 2 nafar farzandning otasi bo'lishiga qaramay, hayot yo'lini to'g'rilikka o'zgartirmadi. Oqibatda ishga joylashtiraman, mashiningizni sotib beraman, yangi mashina olib beraman mazmunidagi va'dalar bilan yana firibgarlik ishini boshladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Oqoltin va Bayot tuman sudlari tomonidan uning qilmishlariga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan edi. Lekin uning yaqinlari jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy zararni to'la qoplab bergach, ish apellyatsiya va taftish tartibida ko'rilishini so'rab sudga murojaat qilishdi. Jabrlangan shaxslardan mosh mahsulotlarini belgilangan qiymatda kelishib, o'sha qiymatdan bir qismini ularni ishonchiga kirgan holda berib, qolgan qismini bermasdan aldab ketgan. Shu holatda, demak, barcha epizodlarda firibgarlik jinoyatini sodir etgan. Sudlov hay'ati tomonidan 2 epizod bo'yicha ishi muhokama qilingan sudlanuvchining umri deyarli qamoqda o'tganligi, bu esa oilada yagona boquvchisi bo'lgan shaxsning voyaga yetmagan farzandlari uchun salbiy ta'sir qilishini hisobga olishiga to'g'ri keldi va yengilroq jazo tayinlash haqida xulosa qilindi. Jabrlanuvchilarga yetkazilgan 100 milliondan oshiq zarar taftish instansiyasida ko'rilish davomida to'liq qoplanganligi sababli sud hukmi hamda unga nisbatan chiqarilgan apellyatsiya instansiyasining ajrimi o'zgartirilib, uning qamoqda o'tirilgan kunlarining har bir kuni axloq tuzatishlar jazosini 3 kunga tenglashtirilib, tayinlangan jazodan chegirilib, yakuniy o'tash uchun, demak, axloq tuzatishlar jazosi qoldirildi hamda sud zalidan darhol ehtiyot chorasi o'zgartirilib, qamoqdan ozod qilindi. To'g'ri, sud zalida qamoqdan ozod etilishi uning to'liq oqlanganligini bildirmaydi. Lekin boshiga tushgan ishdan to'g'ri xulosa qilish, sud tomonidan berilgan navbatdagi imkondan to'g'ri foydalanish uning kelgusi hayot yo'lini tanlab bersa ajabmas. Buni endi vaqt ko'rsatadi. Bu kun Mag'firat Xudoyberdiyeva, O'tkir Boymatov, Sirdaryo.